Minus 2. Minus 2 bulduğunuzda kaçın alıptı? Sadece oldu. Oh, şimdi 37'e geldi. 36'ya getirdik. 36'ya getirdik. Gelin de korsiyonu silip geldiğinde aldım görüşünü söyledik. Yazayım. 36 ne de yaptı? Ama şartını yazayım. Ne de yaptı ki? Katayın minus de yaptı. Katayın minus alfa. Adız olsa da 2 minus 1 olsa. Korsiyonu 2 alfanı toplayayım. Şuna kadar yaptı. Gelin biz tangenizni topib olamiz. Mana cosinus 2 alfani topishimiz uchun bizga tangenis kerak deb qoidalarimizda yozing. Tangenis alfa nimaga teng edi? Katangenis bilan bog'lansa nima bo'ladi? 1 tangenis nimaga teng edi? Yozing. Demak, tangenis alfa 1 tangenis katangenis alfaga teng. Barobar 1 tasi katangiz alfani joyiga ildiz ostida 2 minus 1 deb qo'ying. Ana endi qutqaring irrasionallikdan. Surat va maxrajini 1 o'rtada qo'shuvga ko'paytiramiz. Ildiz ostida 2 qo'shuv 1. Demak, maxrajini ham irisligiga ko'paytirib olamiz. Ildiz ostida 2 minus 1. Ya'ni mahrajni irratsionallikdan qutqaryapmiz. Xo'p, endi mahrajga qaraymiz. A minus b, a minus b. Bu bizga nimani beradi? A kvadrat minus b kvadrat beradi. Demak, mahrajimizni yozamiz. Ildiz ostida 2 ni kvadratiyu 1 ni kvadrati. Suratda ildiz ostida 2 minus 1. Xo'p, endi mahrajimizga qarang. Ildiz ostida 2 ni kvadrati 2. Buniki 1. 2 minus 1. Suratda ildiz ostida 2 minus 1. Endi 2 dan 1 desam 1. Suratda 1 ga bo'lsa baribir surat. Ildiz ostida 2 minus 1. Ana endi yozamiz. Kosinus 2 alfa nimaga teng edi? Tangenis bilan bog'lanishi. Nima edi suratda? 1 minus tangenis kvadrat alfa mahrajimizda 1 plus tangenis kvadrat alfa barobar. Ana endi tangenis alfani teng martabiga ildiz ostida 2 plus 1 deb qo'yib ketamiz. 1 minus ildiz ostida 2 minus plus 1 ning kvadrati mahrajimiz 1 plus ildiz ostida 2 minus 1 ning nimasi? Kvadrati. Xo'p, qavslarni ochib, shuni ixchamlashtiring. Suratda 1 minus qavs ichida. Qani ko'ramiz a minus b ning kvadrati. A kvadrat. Ildiz ostida 2 ning kvadrati nechi? 2 minus 2 ni ko'paytirib ikkilantiramiz. 2 ildiz ostida 2 qo'shilgan. Mana bu 1 ning kvadrati 1. Endi mahrajimizga tushdik. 1 plus ochamiz. Ildiz ostida 2 plus 1 ning kvadrati. 2 plus 2 ildiz ostida 2 plus 1 barobar. Shuni endi soddalashtirib qo'ysak, masalamiz yechiladi. 2 ga 1 ni qo'shamiz 3. Minus 2 ildiz ostida 2 mahrajimizda 1 minus 2 ga 1 ni qo'shsak 3 minus 2 ildiz ostida necha? 2. Ocha olamiz qalsda barobar. Xo'p, mana ocha olyapman.
ikkalasi ham minus bo'lib ketdi ishora. Tushundingizmi? Mana bu yerdagi minusga ko'ra bu ham minus bo'lib ketdi. Ochoramiz montaj deb. 1 minus 1 minus 3 minus 2 zosda 2 teng. Hisoblaymiz. 1 dan 3 ni ayiramiz. Minus 2, minus 2, biz ostida 2. Mahrajimiz, 1 ga 3 ni qo'shamiz. 4 minus 2, biz ostida 2. Teng. 4 dan minus 2 ni chiqarsak. Xo'sh, javoblarimizga bitta qaramasak. Ha, shuni aniq qilib olaylik. 4 dan minus 2 ni chiqaraylik, chiqaraylik. Çıkarayım suratta minus 2'ni. Nima qoldi ichkarida? 1 minus 2 zosda 2. 1 minus 2 zosda necha? 2. Mahrajimizdan 2 ni chiqarib yuboramiz. Nima qoldi ichkarida? 2 minus 2 zosda necha? 2. Ana endi yana mana bu yerdan 2 zosda 2 ni yana chiqarib ko'ringlarchi. Mahrajimizdan chi mana bu ikkovdan yana bir marta tashqariga chiqaring. Aloz osti 2ni barobar. Demak, minus 2 ko'paytirib 1 plus aloz osti 2. Mana o'zi 2 turibdi, tashqarida. Mana bu 2 turibdi. Aloz osti 2 ni ham yana tashqariga chiqarib ko'ringlar. Mana endi nima qoldi? Aloz osti 2 qoldi. Mana endi nima qoldi? Aloz osti 2 chiqib qoldi. 1 qoldi. Nima uchun? Qaytarib ko'paytiring. Aloz osti 2 ga aloz osti 2 ko'paysa 4, 4 dan 2 chiqadi. Aloz osti 2 ga 1 ko'paysa mana aloz osti 2. Ana endi aloz osti 2 minus 1 bilan 1 minus aloz osti 2 qisqardi. Minus 2 bilan 2 qisqardi. Nima degan javob? Minus 1 qolsin. Zosti 2 degan javob chiqdi. Qaysi degan bu? S javobi. Mana yashaydi. So, yozib olamiz. 2 2 minus zosti 3. Kosinus alfaning qiymatini toping. Ko'taramiz kvadratga. Ko'taringlar. Biz kosinus alfani topishimiz kerak. Kosinus alfani topishimiz kerak. Ikkala tarafni kvadrat ko'tarsa, yozamiz sin kvadrat alfa taqsim 2 teng 1 taqsim 2 2 minus aloz ostida 3 ni nimasi kvadrati. Xo'p, endi sin kvadrat alfa taqsim 2 ni darajasi pasaysa. Shermuhammad darajasi pasaysa qanaqa bo'lardi? Sin kvadrat alfa taqsim 2 ni darajasi pasaysa. Suratda nimaydi? B minus kosinus necha alfa? 2 alfa. Alfaga alfa taqsim 2 ni qo'yamiz. Tushundingizmi? Taqsim mahrajiz 2 barobar kvadrat ikkalasiga taqsim qiladi. 1 taqsim 2 ning kvadrati necha? 1 taqsim 4 ko'paytirib kvadrat bilan ildi qisqarib ketsa 2 minus aloz osti 3. 2 minus aloz osti 3. Va bu ikkovi yana qisqarib ketdi. Suratda nima qoldi? 1 minus kosinus alfa mahrajimizda 2 teng. Endi to'g'ri mana buni ko'paytirib olaylik. 4 surat mahrajida ekan suratda. Ana endi mana shu yerda kosinus alfani topsangiz masalaga chiqadi. Shu yerda kosinus alfani toping xolos. Burchaklari boshqalari kerak emas. Faqatgina kosinusni o'zi kerak xolos.
Hop, ikki nafarni ko'paytiramiz va javobni chekka bu yerda bizga murakkab emas. Qaysi javob chiqdi? Qaysi? Ye javob rizosh tasmin kim? Demak, ko'zing safar rizosida 3 2. Bizda bu. Ye javob.